Bugün biz sizlerge Lacetti Gentra avtomobilini azgine özgertişler kiritmoqchimiz. Audio sistemasini yig'moqchimiz. Bunga maytafoni, usulitli sabuferini qo'ymoqchimiz. Bu ish jarayonida bo'lib o'tadigan nozik joylarni ham tushuntirib o'tamiz. Unda ish jarayonini boshladik. Xo'p, ishni boshlashdan oldin mashinani kelgan holatini oldin ko'rib olinadi, chunki har xil chumuvchilik bo'lmasligi uchun singan, qirilgan joylarini ko'rib olish kerak. Hozir biz sizlarga sabuferni usulitini ulashib ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu usulitli simlarni ulayotganda e'tibor berish kerak. Bu simlarni qalinini qo'yish kerak, yuqalari bo'lmaydi, chunki bu katta tok deyishdi. O'shani mashinaga zarar yetmasligi kerak. Xo'p, bu simlarni o'tayotgan paytdan e'tiborga olib, qarab o'tish kerak. O'tib qisqilib qolib, yo'q, mashinani nozik taraflardan o'tkazish kerak emas. Simlarga ham e'tibor berish kerak. İşimizden oxirida maytafon qotirish qoldi. Bu mafon Pioneer rusumli mafon ishi boshladik. Mana bu Lacetti Gentra avtomobilimiz ham tayyor bo'ldi.
Zamonaviy avtomobillar tobora rivojlanmoqda. Shinamligi, qulayligi borasida esa gap bo'lishi mumkin emas, ammo bundan salkam 2 asr oldin mashina tugul velosiped ixtirosi ham katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan. Ko'plab olimlar, kashfiyotchilar avtomashina yaratish uchun izlanishlar olib bordilar. İlk tajriba Xitoyda 1672-yilda bo'ldi. Bu mashina Xitoy imperatori uchun o'yinchoq sifatida qurilgan bo'lib, avtomobil hajmi ancha kichik edi va haydovchini yoki yo'lovchini olib keta olmasdi. 17. asr oxirlarida bug' bilan ishlaydigan o'ziyurar mashinalar ishlab chiqilishi yo'lga qo'yildi. 1770 va 71-yillarda Nikolas Yozef o'zining eksperimental traktorini namoyish etdi. Shu zaylda avtomobil ixtirochilari ko'plab yangiliklarni kirita boshlashdi. Qo'shma Shtatlarda avtomobil uchun birinchi patent 1789-yilda Oliver Evansga berildi. Ammo bu mashinaning birinchi zamonaviy ko'rinishiga yaqin keldi degan emas, chunki mashina yer ustida pichoqlarga tayangan holda yurardi. 1828-yilga kelib dastlabki elektr dvigateli ixtiro qilindi. Shu zaylda detallardan tashkil topgan mukammallik vujudga kela boshladi. Keyinchalik 1870-yilga kelib esa Avstriyada dunyodagi birinchi benzinda yuradigan transport dunyoga keldi. Bu mashinani Markusning birinchi mashinasi deb nomlashdi. Ichki yonuv dvigateliga ega birinchi mashina 1885-yilda ishlab chiqarilgan bo'lib, Karl Benz nomi bilan tanilgan edi. Benz 1886-yil 29-yanvar kuni o'zining avtomobiliga patent oldi va 2 yil o'tib, ya'ni 1888-yilda ikkinchi avtomobilini ishlab chiqardi. 1898-yil Buyuk Britaniyalik Frederick William Lanchester tomonidan benzinda yuradigan 4 g'ildirakli transport vositalaridan biri taqdim etildi. Shunday qilib 1900-yillarda Fransiya va AQShda avtomobillar ommaviy ishlab chiqarila boshlandi. Avto dunyosi barcha sohadagilarni qiziqtirib qo'ydi. Hamma o'zining shaxsiy avtoulovi bo'lishini xohlar edi. 20-asrning boshlarida G'arbiy Yevropada avto sanoatining o'sishi boshlandi. Ayniqsa 1903-yilda dunyodagi avtomobil ishlab chiqarish 48.8% ni tashkil etgan. 30204 avtomobil yig'ilgan. Katta korxonalar shu davrda dunyoga keldi. Bulardan Olds Motor Company, Cadillac, Ford, Winton kompaniyalari minglab avtomobil ishlab chiqara boshladi. Bir necha yillar davomida G'arb dunyosida yuzlab ishlab chiqaruvchilar turli xil texnologiyalar uchun ajoyib avtomobil ishlab chiqarishni boshladilar. Bug, elektr va benzinli mashinalar 1910-yillarda benzinli dvigatellar hukmron bo'lguniga qadar 10 yillar davomida raqobatlashdi. Innovatsiyalar transport vositalari bilan cheklanmaydi. Avtomobillar sonining ko'payishi neft sanoatining rivojini, shuningdek, yoqilg'i ishlab chiqarish texnologiyasining rivojlanishini, bundan tashqari issiqlikka chidamli mineral moylarni ishlab chiqarilishini jadallashtirdi. 1930-yilga kelib bugungi avtoulovlarda ishlatiladigan mexanik texnologiyalarning aksariyati ixtiro qilingan bo'lsa-da, ba'zi narsalar qayta kashf qilindi. Lasetti Gentra avtomobilini shu mazali qilishni ko'rsatib, tushuntirib o'tamiz. Bu mashinani shu mazalatda qotganda ko'p narsaga e'tibor berish kerak. Mashina juda bir toza ahvolda bo'lishi kerak. Hozir mana yechgan obshivkamiz chang sal kirroq bo'lib yotibdi. Bu obshivkasini yuvib qilish kerak bu ishni. Bunaqa ahvolda qilib bo'lmaydi. Mashinani ishlarini ham yuvib qilinadi bu ish.
Lasetti jentramizga qilinayotgan shumizolyatsiyani birinchi qavatiga mana bu shumof materialidan birinchi qavati qilinadi. Bu saqich yopishadigan saqichga o'xshagan mahsulot. Bu mahsulotni vazifasi tashqaridagi shovqin suronni va salondagi shovqin suronni ko'chaga bermasligi va yana bu issiq suvni ham ushlaydi. Vazifasi shu. Buni hozir birinchi qavatini yopishtirishni ko'rsatamiz. Mana bu mashinamizga hozir 2-qavatini yopishtirishni boshlaymiz. Bu mahsulot mashinadagi haroratni, temperaturani ushlab turadigan mahsulot aksent deb nomlanadi. Buni yopishtirishni boshlaymiz. Mana bu mahsulotimiz relief deb nomlanadi. Bu mahsulotimiz mana bu mashinaga hozir 3-qavatda bu yopishtiriladi. Bu salon mashinani ichidagi akustikani, kolonkalarni yaxshi chiqarish uchun vazifasi bajariladi. Yopishtirishni boshlaymiz. Bu mahsulotimiz shumov. Bu birinchi boshlagan mahsulotimiz. Hozir bu 4-qavati bo'lib yopishtiriladi bu yoqqa. Yopishtirishni boshlaymiz undan. Bu Lasetti Gentra avtomobilimizdan tayyor bo'lib qoldi. Mana bu oxirgi ishimiz. Buni mana obshivkalarini oxirgi qavatlari yechilib tayyor bo'ldi. Buni endi taqishni boshlaymiz.
mana bu Gentra avtomobilimizdan bitib qoldi. Mana hozir bu qilingan ish shu izolyatsiyani vazifalari havo temperaturani ushlaydi, ko'chadagi sovuq unsurni ushlaydi. I yana buni nozik taraflari mayda toshli eshiklarga tegadigan bo'lsa, miyatinani oldini oladi, eshik ezilmasligini oldini oladi. Bu ishimiz mana hozir nihoyat tugadi. Ko'rasiz mana eshiklarni ochilib yopilishini. Xo'p, bugungi dasturlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, keyingi dasturlarimizda bundan ham qiziqarli ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ko'rishguncha xayr. Bilasizmi, yer yuzida temir yo'l kesishmalarida sodir bo'ladigan avtohalokatlarda minglab insonlar jabrlanishadi. Eng achinarlisi qurbonlarning borligidadir. Bunday dahshatli to'qnashuvlarda haydovchilarning shoshqaloqligi yoki avtomobilning nosozligi sabab bo'ladi. Axir bu texnikada. Hamma bilan ham bunday holatlar sodir bo'lishi mumkin. Mabodo avtomobilingiz temir yo'l kesishmasida o'chib qoladigan bo'lsa, mashinani qayta o't oldiring. Eng muhimi, o'zingizni qo'lga olishga harakat qiling. Agar o't oldirishning imkoni bo'lmasa, avtomobilingizni temir yo'ldan sudrab chiqarishga harakat qiling. Ko'rinib turibdiki, bir o'zingiz eplashingiz qiyin. U holda vaqtni yo'qotmagan holda temir yo'l kesishmasidagi navbatchiga murojaat qiling. Temir yo'l xodimi yaqinlashib kelayotgan poyezd mashinistiga yo'ldagi vaziyat haqida xabar bera oladi. Va sizga yordamga shoshiladi. Agar siz chekka hududlarda bo'lsangiz va u yerda temir yo'l navbatchisi bo'lmasa, poyezd kelishi mumkin bo'lgan tarafga yuguring. Albatta, qo'lingizda ko'zga tashlanadigan buyum bo'lishi kerak. Qo'lingizdagi buyumni havoda aylantiring. Agar tungi vaqt bo'lsa, uyali aloqa qurilmasidagi maxsus yoritgichdan foydalaning yoki ekran qismi ham sizga az qotib qolishi mumkin. Agar mashinangizda yo'lovchilar bo'lsa, ularni tezda evakuatsiya qiling. Agar yuqoridagi harakatlarni bajarishi kech qolgan bo'lsangiz, avtomobildan chiqib, iloji boricha o'zingiz uchun xavfsiz bo'lgan masofaga turing. Unutmang, sizning hayotingiz har qanday temirdan ustun turadi.